Yana qanaqa somsalaringiz bor? Somsalarim yo'q, bitta shu ko'k somsani qilaman, bo'ldi, boshqa somsa qilmayman. Bitta ko'k somsangiz bor xolosmi? Ha? Qo'ying, bo'ldi. Men yomon gapirdimmi? Voy, zo'r gapirdingiz. To'g'ri. Somsa to'g'risida gapirdi. Qanaqa somsalaringiz bor dedim. Ha, piyozli, jizzali, manaqa somsalarim bor desa bo'ladi. Sizlar hozir nimani tushundinglar? Topchiklarga подписка. Mana yerda kimnidir pirashkaga taklif qiluvdingizmi? Kimni pirashkaga taklif qilibman, ha? Pirashka emas, somsa. Somsa. Ha, somsa narigi uyda ekan. Voy! Ko'k somsa-da. Ko'k somsa. O'rtalar somsa izlab kelganlar, ha, ha, ogohlantiraman. Somsa, manti, somsa izlab kelganlar narigi efirga kirasizlar. Ko'rsataymi? Somsani xamirini qayerga qo'yyapsiz? Ha, u oldin somsani qatirib olib turib qilarmi? Bizda yumshatib qilardi somsani. Bosib turaylik do'stlar. Hamma shunaqa qiladi, hamma shunaqa qiladi. Ya bizda yumshatib qiladi, sizlarda qatirib qilar ekan. Qarang, qilishdan oldin chiqarib Nima qiladi? Yumshataman. Keyin bunday qilamanda, Qilishdan oldin tashqariga chiqarasizmi? Yumshataman. Yumshatasizmi uni ezgilab, bunday urib-urib. Faqat qatmaydi, oy, qattiqda bo'lmaydi-yu. Yog'laysiz hammi? Katak, katak. Yog' bitta qilganda nechta qilasiz? Bitta по-моему, или ikkita. Anaqasi chiqishiga qarab. O'zingiz butun dunyoga somsa qilaman deb reklama qilib qo'yib, endi menga ayb mendami endi gapirsam? Men samsa qilmayapman, ko'rdi, kap ketdi. Manti qilganim ko'rdi, manti qilganim ko'rdi. Endi nima siz именно sizga borib mani samsam so'rayapti. Nima so'rayapsiz? Shirin somsasini mendan so'ramanglar. Ana endi gaplashamiz. Bemalolmisiz? Ha? Uji tayyor bo'lib spalnilarga ham kirib olibsiz a? Nech pobeda? Siz aytingchi. Meni xohishimga qarabmi? Yetti manga tekan unda. Hozir ketib qolasiz, baribir boshqa qizlarga. Rashk qilyapsizmi? Yo'q, jinnisizmi? Nima qilyapsiz? Nima? Qanday edi? Unaqa qilmayapman. Rashk deb qo'ying, qiynalmasdan. Rashk. Uri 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 uri. Rivrovayt. Voy Feruzaxon, qalaysiz asalim? Yaxshi, o'zi qalaysiz? Zo'r, rahmat. Yuribsizmi? Joni sog'mi? Rahmat, zo'r. Anaqa man pompaloq degan ushlayolmayotgandim. Birga ikkitamiz o'ynab olsak maylimi? Pompaloq bilanmi? Ha, bitta tushib turing. Shuncha kundan beri pompaloqni berdim-u sizga. Bir marta men bilan o'tirib qo'ysin, nima bo'pti? G'az men bilan o'tirib tursin, keyin siz bilan o'tiring. Men bilan keldi-ku, qayerga ketadi endi? Men bermayman-da, o'zi sog'inib ketdim buni. Man hayron bo'lib qarayapsiz, bunday qilib. Ikkiga bir o'ynaylikmi? Demaysizmi? Birinchisi demaysizmi? Birinchisi, birinchisi. Nimani birinchisi? Battle o'ynaganman birinchisi. Ey, ikkiga bir o'ynaymizmi? O'ynamayman вообще. Nima, ikkitali o'ynamaysizmi siz? Endi qaysi birimiz tushib turamiz, Feruzaxon? Mani oxiri kelsa kelgan. Qarang, mani knopkam ishlamaydi, bitta kirsam uni chiqmaydi-da, просто sizniki ishlasa kerak. Men telefonim buzuq. Kelishib olinglar. Nimani kelishib olamiz? Kim chiqib ketishini-da? Hech kim chiqib ketmaydi. Uchalamiz o'ynaymiz. Yana muzika. Muzikasi o'chiring. Nima Ha, deb ha, keldingiz hozir oldimga? Jonim, keldim oldinga. Seni usholmayapman necha kundan beri, arazlama mendan. Dedingizmi hozir? Ha, dedim. Uni hammasini aytish shartmi? Ya, achchig'imga tegyapsiz necha kundan beri nervimni buzyapsiz. Ha, o'zingiz o'ynavering, bo'pti, xo'p deganingizga Shirin bilan o'ynabman-da. Ketayotgan yerimda qaytdim, o'zingiz ko'rdingiz. Chakana urush qildik ikkalamiz. Bo'ldi, endi ketavering дальше. Bizlar o'zimiz. Yo'q, ketmayman hech yoqqa. Qayerga ketaman? Gapirmaysizmi, pompa? Shunda boshqasi Yo'q, boshqasi Shunda bo'lmaydi. Men bir narsa demayman. Biringlar Shirin, biringlar Feruza, ikkalanglar hal qilib olinglar, bittanglar bilan o'ynayman. Kim bilan o'ynaysiz ketdi o'zi? Hech qaysininglarda mehmon kelmagan, a? Yo'q. Uylarga. Yo'q, mehmon, mehmon. Shirin, siznikida mehmon yo'qmi? Bor manikida mehmon. Jinnima bu, tavba. G'am pamni ko'tarmayman biroq. O'zimda g'am shuncha deng. O'zimni g'amim o'zimga yetadi deng. Yetadi o'zim problema o'zimga yetadi. Endi bunday qilib o'tirsangizda bir 76 tasi yozadi. Shirin, sizga nima bo'ldi? Darrovda doktorlar chiqadi, keyin maslahatgo'ylar chiqadi. Asha pompaloqdi deb siz shu kuyga tushdingiz. Hech kim unaqa yozmayapti. Menga Bana kelib, o'zi bo'ldi, ona. menga kelishdi-yu, kelib yozyapti-yu. Nima deydi? Menga kelib yoziladi. Shirinni nima bitta shoshib o'pkasini mana shu yerga ilib olibdi-da. Shirin og'riyapti deydi. Voy, hammamiz o'chiramiz. Ketdik Shirinni davolagani dedim. Og'risa, og'risi nima qilay, menga nima farqi bor dedingizmi? Men befarosat Shiringa kecha nima qilishni aytganman. Qilmasa ayb mendami? Nima dedingiz siz? Oyog'ingga vanna qil dedim. Dorini ich dedim. Kapinisi ovor dedim. Shu aytilgan narsalar qilinmaydi ekanda, yana bu yoqda hamma borar ekanmishda. Men sizga keng dedimmi? Men birovni chaqirdimmi? Men bittasini chaqirdimmi, kelsin menga.